Assalomu alaykum do'stlar. Sovet uchuvchisi va kosmonavti, Sovet Ittifoqi qahramoni Yuriy Alekseyevich Gagarin 1934-yil 9-mart kuni Smolensk oblastining Klushino qishlog'ida usta duradgor oilasida tug'ilgan. Oilada 4 farzand bo'lishgan. 3 o'g'il, 1 qiz. Gagarin 4 farzanddan 3-uncisi bo'lgan. Onasi fermada ishlagan. Gagarinning yoshligi tinch va quvnoq o'tgan. Ota-onasi uni tarbiyasiga e'tibor bilan qarashgan. 6 yoshidan maktabga borgan. Lekin u faqat 1-chi sinfni tamomlashga ulgurgan xolos. Chunki 1941-yil Ulug' Vatan urushi boshlanib qolgan. Nemislar Sovet Ittifoqini ayrim hududlarini bosib olishgan. Ular Gagarin yashayotgan Klushino qishlog'igacha bostirib kelishgan. Shuning uchun o'sha paytda ayrim davlat tashkilotlari, maktablar ham yopilib to'xtab qolgan. Nemislar Gagarinlar oilasini uydan haydab chiqarishadi va Gagarinning akasi bilan opasini asir qilib olib ketishadi. Keyinchalik Yuriy Gagarin bu og'ir kunlarni hatto eslashni ham xohlamagan. 1943-yilga kelib, Sovet Ittifoqi armiyasi Klushino qishlog'ini nemislardan ozod qilgan. Shundan so'ng Gagarinlar oilasi qishlog'iga qaytgan va o'qishni davom ettirgan. Yuriy bolaligida juda iste'dodli bola bo'lgan. Musiqaga va suratkashlikka qiziqqan. Gagarin 6-chi sinf paytida 15 yoshida Moskvaga keladi. Buyuk maqsadli qiziqqon Yuriy uchun qishlog'i torlik qilib qoladi. 1951-yil esa yosh Gagarin Saratov shahriga kelib sanoat texnikumiga o'qishga kiradi. Sanoat texnikumida o'qib yurgan paytlari birinchi bor Yuriyni osmon o'ziga jalb qiladi. 1954-yil Yuriy texnikumda avia to'garakka qatnay boshlaydi. O'sha paytlar Yuriy o'zining bu qiziqishi kelajakda butun dunyoga taniqli inson bo'lib qolishiga sabab bo'lishini bilmas edi. Uchuvchilar klubida birinchi marta mashq samolyotida osmonga ko'tariladi. Bir necha oydan so'ng bo'lajak kosmonavt o'qishni bitiradi. O'qishni bitirib, Chkalov shahridagi harbiy avia kollejda harbiy xizmatni o'taydi. 1957-yil Gagarin kollejni bitirib, Murmansk oblastida xizmatni davom ettiradi. 1959-yil Gagarin katta leytenant 1-chi klass uchuvchi unvoniga ega bo'ladi. O'sha paytlarda uchuvchilar orasida bo'lajak kosmonavtlar tanlovi, ya'ni koinotga parvoz qilish uchun uchuvchi tanlovi e'lon qilingan edi. O'sha tanlovda Gagarin ham ishtirok etadi. Tanlovni kosmik korabilni yasagan olim Korolyov shaxsan o'zi olib borgan. Gagarinning bo'yi basti, tana holati bo'lajak kosmonavtga juda mos keladi. 1960-yil 20 ta kosmonavtlikka da'vogar yigitlar safiga qo'shilib mashg'ulotlarni boshlaydi. Shu kunlardan boshlab Gagarinning fikru xayoli faqat koinotda bo'lgan. Oradan 1 yil o'tib, 1961-yilda Sovet Ittifoqi aprel oyiga kosmik korabilni uchirishni rejalashtiradi. Chunki bu yoqda Amerika SSSR bilan raqobatlashib, ular ham o'sha yil 20-aprelga kosmosga odam chiqarishni e'lon qilishadi va tezroq raketani uchirishga harakat boshlab yuboriladi. 1961-yil 12-aprel kuni Yuriy Alekseyevich Gagarin kosmosga parvoz qiladi. Insoniyat tarixida birinchi bo'lib samoni zabt etadi va muvaffaqiyat yerga qaytadi. 1961-yil 14-aprel kuni Gagarin sharafiga Moskvada katta bayram paradi bo'lib o'tadi. Gagarin sanoqli kunlarda butun dunyoga tanilgan mashhur insonga aylanadi. Gagarin mashhurlikdan so'ng dunyoning 20 ta davlatida mehmon bo'ladi va odamlar bilan uchrashib o'z kechinmalari bilan o'rtoqlashadi. 1968-yil 27-mart kuni Yuriy Alekseyevich Gagarin uchish mashg'uloti chog'ida samolyot boshqaruvini yo'qotib yerga qulab tushadi. Gagarin va uning hamkasbi Vladimir Seryogin voqea joyida halok bo'lishadi. Ularning xoki Kreml devoriga qo'yilgan. Gagarinning ayoli Valentina ikki qizchasi bilan yolg'iz qoladi. Gagarinning Yelena va Galina ismli qizlari hozir ham hayot. Ayoli ham sog'-salomat. Hozir 81 yoshda.